Bitti, o şehirde kaldı da, o yüzden çıkıp gitmiyordu. Adamlar eldeydi, 2-3 martelap, kaşları yorulup gitken. İlk hemen esası var, ilk günlük uzu yok. Ronun hesabını ursam mı, tüyü düşünürse, toplap kod takıldı da uzun içi de. Koçada uğraşım benim sözü diyeyim, apaçlı olsa gerek. 2011. 2012. yılları velisipet oynayan bölüm yok. Bak, uğurla gelmem fakat kamasın. Zamanaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq ma'lumotlarni bilish xohlaysizmi? Professionallarga ahmoqona savollar berishga uyalasizmi? Biz ularga sizni o'rningizga shu ahmoqona savollarni beramiz. Ular savollarga aniq javob berishadi. 10 ta ahmoqona savollar. Men Shohjahon Ergash, professional boksyor. Boks bu spor, odamlar durish, endi umuman bitta qilib aytganda to'g'risi ko'p narsani tushuntirishim qiyin bo'lgani uchun ursam tezroq tushunadimi degan nima bilan ham o'tadi ekanlarmi to'g'risimi balki. Endi baribir yo men unaqa to'g'risi ko'chada kam urishganman juda ham. Endi ringda bu sport shunga tayyorgarlik ko'raman. Albatta ringda o'ynaydiganimda maza qilaman lekin. Chunki o'sha qilgan mehnatlarim o'zini kuchini samarasini beradiganda bu narsa menga zavq beradi ringda uni uradigan. Lekin ko'chada bilmadim, ko'chada urushim menga juda ham opasni bo'lsa kerak. Chunki ko'chada baribir oddiy odam bilan sportchini urishi bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Ursam mo'jiz hayotini nuqta qo'yib qo'yishi mumkin balki. Yo noziro joy ko'rib qo'yib. Lekin ringda urganimda maza qilaman. Nima ishlaganman? Bu hayot bilasizmi, bu juda ham ko'p yo'lni bosib o'tdingda hozirgacha. Bilmayman, hozir sizga aytsam bu narsalarni balkim soatlab, может kunlab aytib berishim mumkin. Juda ham qiyin kunlar yonimdan o'tdida, shunday narsalarni bosib o'tdim hayotimda, chunki osonlikcha men bu yerga mana shu stolga o'tirib qolmadim hozirgacha, chunki juda ham katta yo'lni bosib o'tdim. Qiyinchilik, odamlar aldaydi, juda ham ko'pchilik. Hamma o'zini yo'lida sizdan foydalanishadi. Keyin kimgadir foyda istamasa, bu hayot shunaqa, sizdan biror narsa nima qilishmaydi. Sizga yordam berishmaydi hech qachon, chunki odamlarga foyda istagish kerak, bu hayot o'zi shunaqa yaralgan. Buni faqat biz to'g'ri qabul qila olmaymiz. Men yosh bo'lganman, bu narsani o'zimga to'g'ri qabul qila olmaganman. Har birta odam sizni o'zini maqsad yo'lida sizdan foydalanadi. Farqi yo'q. Qanaqa? Biz hammamiz shunaqamiz. Biz hammamiz odamlardan foydalanamiz. Faqat har xil yo'llar. U hayot shunaqa narsalarga tashlab qo'ydi. U bir tarafdan Allohga shukr qilaman shu narsalar hayotimda bo'lganiga, chunki yillar, vaqtlar o'tgan sari bu narsa meni shu narsa toblab katta qildida o'zining ichida. Eng bu kuchli maktab inson uchun bu hayot maktabi. Shunaqa bolalar ko'rganman. O'sha o'zimizda qishloqda tumanimda 2-3 ta institutni bitirgan bolalar bor. Hozir ham oddiy maktabda oddiy bitta domla bo'lib ishlab yuribdi. 2-3 ta institutni bitirgan odam uchun oddiy bitta maktabda qanaqadir domla bo'lib turib, bitta o'sha yerda qoldi-da, o'zi chiqib keta olmaydi. U o'zini ko'rsatish kerak butun dunyoga. O'zini faqat boksda emas, masalan boshqa sohada bo'lsa ham o'zini sohasini ko'tarish kerak-ku. Masalan 2-3 ta institutni bitirgan odam doktorlik dissertatsiyasini yoqlash kerak, yo bir qanaqadir bir narsa yaratish kerak, dunyoda qanaqadir bitta o'zini ismini yozib ketish kerak-da qanaqadir joyga. Chiroyli qilib. Va bu hammasi shu men aytadigan o'zini nimasida aylanadigan narsalar. Bilmadim, bu boks tanlashmi, menimcha shu qiyinchilik ketdim bu yerlardan. Kimlardir foydalandi, kimlardir shundoq tashlab qo'yishdi. Sekin-sekin bu narsalar ko'rsatdi o'zini nimasini, menimcha. Yo, hayolimga ham kelmagan emas. Odam o'sha shunaqa situatsiyaga tushib qolsa, shunaqa menda ham ko'p bo'ladi bunaqa narsalar. Endi menda bu ringda emas. Endi hozircha ringda menga u darajada katta muammolar to'g'ri kelmagan. Ko'p raqiblarimni o'zim yo'limga solib ketaman. Shunaqa vaziyat bo'lib qolar, hayotda menda ko'p bo'ladi. Hech qaysi tarafdan gap bilan ham, ish bilan ham, biror narsam bilan ko'rsatib ham hech qachon yengib ololmaydigan paytim bo'ladi. O'sha paytda nimalardir o'ylab qolasiz, balkim biror narsani ursammi, tugaydi shu narsa. Balkim shu narsani o'ylagandir, chunki u ring o'sha jangini ko'rganmi? Holyfield bilan o'sha kallasini ketirgan 2-3 martalab qoshlari yorilib ketgan, yo'l topolmayapti-da shu narsaga. Oxirishi kelib shu narsaga taqaldi, menimcha qulog'ini chitadi. Nima, lekin xayolimga ham kelmagan bu narsa. Ne bilmadim, bu savolingizga javob bera olmayman, chunki birorta odamga tenglashishga hammani o'zini har xil yo'li bor. Men umuman boshqa hayotda yashayman. Mani o'zimni dunyoyim bor.
Ben dünyamda benim için ben de kadın bulmuşum ki çünkü ben umumen başka nesneler oylayabilirim ama kanakanda sen oylaştın mı daha uzun bilmiyorum. Ben uzun boyuşuna kayık alamam var. Bu hemen uzun alamam var. Fakat şimdi kim kanaka ne makaladı bunu sen çüntür bir amim var. Şimdi kim getirinleşti mi uzun alamam da bitti uzun olsa dizinleşti adamı. Bitti uzun bile uzun kuraşamam fakat. Doğrusu neyse kumirlerim bu ama fakat uğurlayacağım ben hemen size hemen dersin. Ben iminli şu adamdaki bulamam degenlerse ben de bulamayayım. Ben uğurlayacağım ben fakat hamasından. Bundan uğruşu, bundan tezliydi, bundan ayağı da sakıraşı. Kimdendir pul topuştu uğurgenim ben, kimdendir sarflaştı uğurgenim ben. Bu hayat uz maktab, hamadan bitti bitti uğurgenim kutuyum ben hamasından. Bu benimce kim bilendi tinginleşip gitmemen degenlerse. Eğer onun kabuğu kim bilendi tinginleşemem de uyuzge kanı kadar bir de maksat koyduğum ise siz hayatta buranırsak erişemez. Siz de patologiz o şu adam bulup kaladın. Bu hayatta hiç kim mi cüdeyen bu kodda narsa da bunu bitti narsan adam özüge patologdu kana kadar nimada koymaz ki cüdeyen balant alış gerekti özüge maksatı oşanda benim için başka çarabı yıldızge çıkamansız oyge etibarası ki mesela hazır siz adira narsan maş adamda kabul amansız bana kur yapısı şu min özümüzde aldığımızda şimdi kimler gelir belki bu şimdi sal adam nimadan çıkış gerekti ramkan içinden bitti kafasıcı diye yaşaması gerekiyor benim nazarımda. Fakat uzun vaspitay sibe duh lidera dedi. Uzun da adam şunlara liderski kaçısından yaratış gerekiyor. Şu anda benim çekeyim kogana zor keter. Kuşa biz kuruyduğun adamlar da bir payetler televizörde koru vay vay bunu maşınlara bu posam kaniydi. Bana televizörde koru mesela koşuşlarda koru sana kadar bir adam koru vay maşınlara bu posam kaniydi. Oradan 7-8 yıl vaxt ötüyordu, ben uzunmuz geldik, hamasi bilan birgamiz. Kelas o'zingizga pas nima qo'yganingizni bilasiz-ku. Bu bilan ularda nimasini pas qo'ymoqchi emasman, lekin siz bundan ham kattaroq narsalar o'ylashingiz kerak bo'lganda, olimlikni o'ylashingiz kerak, qanaqadir mo'jiz, umuman boshqa kattaroq narsalarni odam oldiga qo'yish kerak-da. Bundan ham o'shanda yaxshi bo'ladi hammasi. Mo'jiz bugun bo'lmas balki hozir. Agar siz shunchalik o'zingizga tenglashish uchun kattaroq narsani qo'ysangiz, nimaga kichkimni o'zimni qo'ymaganman, chunki bu sport sohasida teng bo'ladi. Çünkü spor sahasında zor yok hiç kim. Bugün var zor sporçu, ertege yok. O da hayat değil mi? O da şuna kayıp. Yani bugün milyarder boylar da böyle yapsa, ertan sıkıntı yok. İlk hemen esas var, iki günlük o da yok. O da benimce bu hayat kanakı olsa, Bruce Lee'nin bir tek yapı var. Biraz mı? Hani, su gökşegen bugün. İstekin gökyüzen, istekin de bu kol. Çaynı gökyüzen, çaynı da su bu kol. Kek hayatta adam su bu beş yaşıyor. Lüb bu şarait ki, har qanday vaziyatga moslashib ketadigan bo'lib yashash kerak. Bu mani fikrim. Endi bilmadim qanaqa. Ko'pchilik bu narsani o'ziga qabul qila olmaydi-da. Zo'r bo'lgan odamlar, masalan, katta ishda ishlagan odam bitta sinib ketsa, o'zi hayoti ham sinib ketadi shu ishiga qo'shilib. Yo'q, bunaqa bo'lmasligi kerak. Sal juda ham bu narsada ehtiyot bo'lish kerak. Juda ham o'sha narsani o'ziga singdira bilish kerak. Suv bo'lib yashash kerak. Balkim hozir kimgadir bu fikrlarim yoqmas, kimdir. No, lekin vaqt o'tgandan keyin bu narsalar sekin-sekin o'zi tushunib yetadi. Chunki har bitta odamning hayoti faqat bitta tempda tepalikda o'tmaydi yoki bitta past nimada o'tmaydi. 2011-2012 yillari velosiped olgani pulim yo'q edi. To'g'ri, qishloqda yashardim, velosiped olgani pulim yo'q edi. No, alhamdulillah hozir mana Toshkentda uyim bor o'zimni, yashayman. Ham o'zimning ko'tim tagida o'zimni minib yuradigan mashinam bor shaxsiy. Hozir agar men 2010 yilga qaytib qolsam, menga o'zimga savol beradigan bo'lib qolsam, agar 2010 yilda Shohjahonga savol beradigan bo'lib qolsam, aytardim, to'xtama deyardim. Qarama hech qaysi tarafga, faqat oldinga yur deyardim. Nima bo'lsa qilgin, hamma narsani bir-bir bosib o'tib ketaver deyardim, bitta narsa bilan qolmagin deyardim o'zim uchun. O'zingga hech qachon patolog qo'ymagin deyardim. Sen shunaqa uchib yur hamma yo'lda, hamma yo'lga boshingni tiqib ko'r. Bittasi bo'lmasa bittasi o'xshaydi. Bittasi bo'lmasa bittasi o'xshaydi. Nash beda negramotnosti dedi. Bizda kambag'alligimiz bu oliy ma'lumotliligimizdan emas. Bu bizda kambag'alligimiz bu bizda tek to'xtab qolganimizdan. Odam harakat qilish kerak hamma narsada. Bu yoqdan o'tish kerak, bu yoqdan bir marta o'xshamas, ikkinchi marta bir olding qilganing senga dars bo'ladi keyingi safarga. Sen harakat qilish kerak. Shuning uchun odam o'ziga patolog qo'ymas kerak. Men o'zimga hech kim qanaqadir bir odam qo'ymaganman shu paytgacha umuman. Bundan keyin ham xudo xolisa agar to'g'ri yo'ldan adashmasak, o'zimiz qilamiz hamma narsani harakat qilib. Avvalo Alloh menimcha yaxshi bo'lishi kerak hammasi. Kattı balandı, yüzü közü dudağı, bottomu kandı.
Lunch tamı özgeçe mazali. Futbol iz bo'lardim. Futbolga qiziqaman, futbol ko'p o'ynaganman. Endi bilmadim, to'g'risi bokschi bo'lmaganimni bilmadim, hozir nima bo'ladi. To'g'risi o'ylamam, ko'rmaganman. Ko'p futbol o'ynaganman, balkim futbolchi bo'lardim, lekin futbol bilasiz-ku, juda ham qiyin sport. Unda yoshligingizdan shunga sharoit bo'lishi kerak, chunki futbolda hozir mana ko'pchilik men yaxshi futbolist bo'lganman o'zi. Yaxshi komandalarda o'ynaganman o'zimizda ham. No, lekin bitta narsa, futbolda juda ham erta boshlanadi futbol. Hozir masalan 20 yoshli, 21 yoshli bolalar o'sha qishloqlarda zo'r futbol o'ynaganini ko'rib turib, ko'pchilikda mana shu bolalarni olib borib turib, 19 yosh, 20 yosh bolalarni stadionda futbol o'ynashini ko'radi-da. O'sha maktabda yoki kollejda stadionda o'ynaganini ko'rib turib, shu bolalarni olib borib o'ynatsa bo'lmaydimi deb o'ylashadi. Lekin bularda ham o'sha bu juda ham past nimada o'ylash deb hisoblayman bu narsani, chunki zo'r futbol o'ynaydigan futbolchilar o'zi 18-17 yoshidan o'zi jahon chempionatlarida, ligalarda o'ynashni boshlaydi Yevropada. Zo'r futbolchi bo'lsa agar. O'zi bu 20 yoshli bola ham sportda o'zi men o'ylayman, natija ko'rsatadigan bola 18-19 yoshgacha o'zi katta nimaga chiqib bo'lgan bo'lishi kerak. Men futbolchi bo'la olmasligimni o'sha paytda tushunganman, chunki men o'zim uchun bilganman shu paytda shu mendan futbolchi chiqmasligini. Shubita sport bu boksdan bo'lishi mumkin, chunki boksda 24-25 yoshda ham boksni boshlab turib jahon chempioni bo'lganlar bor. Futbol bilasiz, oyoq bilan tepish kerak, tochnis, o'sha maydonni his qilish kerak. O'zi odam 20 yoshdan o'tgandan keyin baribir o'sha 20 yoshgacha yetguncha ko'p narsalarni o'ziga organizmiga oladigan payt, shunaqa elementarni momentlari bo'ladi. U narsani odam keyin yoshi o'tgandan keyin hech qachon narsani his qila olmaydi. Bilmadim, futbol ko'p o'ynaganman, men bokschi bo'lmaganimda bilmadim, balki usta bo'larmi nima deb. Birorta joyda ustachilikni hamma qilishi mumkin, o'rganib turib, balki usta bo'lib ketarman. Yo'q, men xohlamayman. Qanaqadir juda ham qiyin hayotda bosib o'tdim to'g'risida. Bu osonlicha bo'lmaydi. Juda ham ko'p sportchilar ko'ramiz-da, milliardlab pul topadi-da hayotda. Masalan, hozir mana hozir Allohga shukr sharoitim yaxshi, qiynalmayapman biror narsaga. Ta'z yordam bersam beraman biror odamga, lekin men kimdandir nima olganim yo'q. Allohga shukr, o'zim tortib ketaman-da. Hozir mening farzandlarim Xudo xolasa o'ylaysizki biror narsaga qiynaladi deb o'ylaysizmi? Yo, agar men shu hayotda yashab, shu o'zimni yo'limda ketsam, meni bolalarim hech qachon shohjahon bo'la olmaydi baribir. Shu sohadan pul topa olmaydi baribir. Men o'zimni aldamayman, ularni shu narsaga qo'yib turib, chunki ular hozir men 2001-mida, 2002-yilmida birinchi marta boksga borganimda boks bechitkalar sotilmasdi magazinlarda. Shuncha bu balkim pulimiz bo'lmagan mahatlardan sotib olishga dadam kurtkani tikib turib, o'sha paytda dermantik kurtkalar, o'sha kurtkani tikib turib, o'sha kurtkani boks bechitkaga qilib bergan edi. Uyda boks o'sha kiyiladigan kurtkani boks bechitkaga qilib bergan, o'shani kiyib men ham o'sha ko'rardim uyimizda. Endi qarang, men hozir agar meni farzandlarim boksga boradigan bo'lsa, men unaqa nima qilmasam kerak bolalarimga, baribir eng yaxshi bechitkani kiysa kerak, eng baribir yaxshi formani kiysa kerak. Qorni to'qizam, odam hech qachon hayotga kurashmaydi. Odam och bo'lish kerak hayotda nimagadir erishish uchun. Hech qachon to'q odam, o'zimizda o'zbeklarda bitta gap bor-ku, och bo'ri yaxshi urishadi deydi. Qachon organizmda shu narsa bo'lmasa, odam hayotga kurashmasa, ovqatni ko'p yegandan keyin o'zi kurashmaydi. Bu hayotda hamma narsasi bor, qo'lida eng zo'r pechatkasi, eng zo'r oyoq kiyim, eng zo'r futbolkalarni kiyib yurgan bola so'ylashga yo'q. Mana ko'p sportchilarni ham ko'ring, o'sha dunyoga o'zini ismini qo'yib ketgan, mana O'zbekistonda ham olimpiada chempioni, jahon chempioni. Surishtirib boring, mahallasiga oddiy bitta qishloqni bolasi bo'lib chiqadi yoki bir qanaqadir yaxshi oilani bolasi bo'lsa ham, qanaqadir bir buvisini qo'lida katta bo'lgan, qishloqdaligi shu narsalarga qiynalib yetishmasdan katta bo'lgan bola bo'lib, hech qachon to'q odammi nimasi, menimcha bunaqa bo'lmasa kerak. Men o'shaning uchun o'zimni aldagim kelmadi. Hozir mo'jiz boshqa bir qanaqadir o'zini qiziqqan sohasiga bergan bo'lardim farzandim bo'lsa, Xudo xolasa. Bu narsa ham juda ham chikal narsa. Bunga ham men yutish kerak baribir. G'alaba kerak. Bu shunchaki istirog'im. Bu xarakter. Kimlar uchundir shu narsa tirikchilikdir, pul topishdir, prosta chiqib ishtirok etib o'zini yo. Bu kunlar ham o'tib ketadi hali. Boks ham tugaydi 3-4 yildan keyin, 5 yildan keyin, mo'jiz ertaga tugadi, mo'jiz 1 haftadan keyin. Hamma narsa o'tib ketadi, lekin qachonlardir o'tirib o'zingiz uchun o'ylaganingizda, sizga o'sha g'alabalaringiz sizga bekorga umringizni o'tkazmaganingizga. Men hozir qarang, nimaga qattiq harakat qilaman.
Qarang, qo'llarim sinib ketgan. Operatsiyalar bo'lgan, burnim singan, qoshlarim yorilgan. Lekin yana chiqaman, yana urushaman oxirigacha. No, hozir men o'zi sog'lig'im yo'q deyapman. Bu shunchaki gap emas bu. Men oilamni boqishga, o'zimni hayotda qanaqadir bir nimamni qo'yishga o'zimni sog'lig'imdan kechganman. To'g'risida hozir bu meni sog'lig'im, men odamni hamma narsa qayta tiklanishi mumkin. Parchalanib ketgan davlatni ham qaytadan tiklasangiz bo'ladi. Shunaqa gap bor. Yo'q, hamma narsani qaytadan oddiy mashinani bo'lib tashlang, yana qaytarib eng qimmat mashinani taqlasangiz bo'ladi. Lekin bitta narsa hayotda hech qachon orqasiga qaytib tiklanmaydigan narsa bu odamni nervlari. Har bitta boshingizga keladigan o'dirga odamni nervlari to'kiladi, uziladi o'rtada. Ha, bu yillar o'tgandan keyin sizga eng katta beradigan azob mana shu narsalar bo'ladi. Bu kunlar o'tib ketadi, hali chempionligimiz ham hamma narsa o'tib ketadi. Bu vaqt o'tgandan keyin buni azoblari bor, baribir. Bu narsani o'zimiz tanladik. G'alaba kanishdim, menga g'alaba kerak. Ishtirok etish, agar ishtirok etish bo'lganda men boshqa joylarda ham o'zimni prosta shunda ishtirok etib, yo'q, g'alaba kerak. Endi bu ham qaysi bir tarafdan slabiroq odamga gap. G'alaba eng muhim ishtirok etish, yo'q. Bu odam o'zini hech qachon aldamasligi kerak. Hammani aldang, atrofingizdagilar, lekin o'zingizni aldamasligingiz kerak. Chunki yaxshi mehnat qilmagan bo'ladi yoki qanaqadir bir shunaqa zo'r ko'z bilan qaramagan bo'ladi. Keyin vaqt kelganda yutqizgandan keyin, ya bu eng kerakligi barib ishtirok etdim-ku. Ha, lekin g'alaba bo'lganda ham yaxshi bo'lardi-ku. G'alabani nima qilib ketmaydi-ku. Lekin men xohlayman bu g'alaba bo'lishini. No'x, hamma narsa Allohdan lekin. Lekin ishtirok etdim-ku degan narsani odam o'zining nimasidan chiqarib tashlash kerak. O'sha yutqizdingizmi? Yutqizib chiqqan taqdiringizni ham qanaqadir bir Alloh nimasi bilan yutqizdirdingiz. Bu sizning kuningiz bo'lmagan o'sha. Lekin shunda ham baribir yutqizganligini odam o'ziga qabul qilmaslik kerak hech qachon. Yana boshqatdanmi? Davay yana boshqatdan uraman. Yana urishaman boshqatdan. Men ko'rsataman hamma narsani, shu men yutqizmadim. Yana harakat qilish kerak. Bu xarakterda hammasi. Sekin-sekin menimcha keyin yaxshi bo'lish kerak. Oxirgi paytlarda to'g'risini aytsam, oxirgi 2-3 yil ichida ko'p kitob o'qiyapman. Rossiyam ko'p kitob o'qiyapman. Mana shu intervyuni ko'rib turganlarga ham aytaman, agar mana shunaqa odam o'ziga qanaqadir bir hayotda shunaqa o'ziga bir atmosfera yaratish kerak bo'lsa, yashashni o'rgatadi-da. Qanaqadir bir shunaqa to'g'ri pravilalar beradi, sizga hayotda to'g'ri narsalarni o'rgatadi. Juda ham ko'p kitoblar bor, Kiyosakining kitoblarini o'qish mumkin. Odam o'sha o'ziga hayotda bir taraflama bo'lib qolmasligi kerak, odam universal bo'lishi kerak. Men o'sha narsalarni, shuncha narsani o'zim uchun men juda ham o'zim aqlli deb hisoblamayman, lekin ko'p narsani o'rganyapman shu narsadan. Chunki ko'chada yur, masalan, hech hamma bir tarafini olib ketgan odam cho'kib ketadi bir kun baribir. Har tarafini olib ketish kerak. Masalan, Rossiya pulingiz ko'p bo'lsa, lekin odamlar bilan gaplashdi bilmasangiz, baribir bankrot bo'lasiz. Lekin odamlar bilan gaplashdi, zo'r biling, lekin pul sarflashdi bilmaysiz, siz yana bankrot bo'lasiz. Har tarafdan odam zo'r bo'lishi kerak. Hamma narsani qiling, lekin sog'lig'ingiz chatoq. Baribir siz ketasiz. Hamma narsangiz qoladi, o'zingiz ketasiz bo'lmasam hayotda. Ну, практически to'g'irlash uchun sport bilan shug'ullanish kerak odam o'zi uchun. Biznesni o'rganish kerak, pulni qayerga sarflashdi, qaysi paytda pul topishdi, odamlar bilan qanday gaplashishni o'rganish kerak. Bu narsalar odam bitta to'g'ri yo'lga tushsa, o'zi qolganini hayotda o'zi ko'rsatadi qanaqa bo'lishini. Chunki siz hayot yo'liga chiqqaningizdan keyin bu yog'ingizdan bitta odam keladi, bu yog'ingizdan bitta odam keladi. O'sha odamlarda to'g'riligini, mudrost o'rganasiz bu odamlarni. Sekin-sekin buni vaqt ko'rsatadi ekan hamma narsasi. Lekin odam o'ziga boya birinchi bergan savolingizda qanaqadir bitta odamni o'ziga primer qilib olib tur, mana shu odamda qilib olaman, mana shu yurgan yo'lida yuraman. Yo'q, bu ham emas. Masalan, men Kiyosakining kitobini o'qiydigan bo'lsam, masalan, u katta milliarder, puli shunaqa ko'p odam, uni kitobini o'qiydigan bo'lsam, yo'q, bo'ldi, men imini shu odamni bittaqa bo'lishim kerak degan emasda bu. Bu odam o'zini aqlini yetgan narsasini yozgan shu narsaga. Ammo shu narsani o'rganib turib, o'zingizligiga qo'shib turib, yana kimdandir olib turib, undan ham ko'ta narsa yaratishingiz mumkin. Bu prosta buning uchun hali hozir bu narsani gapirayapman ham, lekin aytasiz-da, to'xtab tur, sen o'zingda hech narsa yo'q-ku, demak unaqa deyapsan. Yo'q, bunaqa deb ham o'ylamaslik kerak. Bu ham vaqt o'tgandan keyin sekin-sekin hech kim bilmaydi ertaga nima bo'lishini. Balkim men 10 yildan keyin ulardan ham boy odam bo'larman. Hozirgi o'zimni nimam bilan, balkim ular umuman yo'lda qolib ketar, mani nimam oldida. Balkim men vaqtcha yo'q bo'lib ketarman, orqaga qarab sinib ketarman. Prosta vaqt ko'rsatadi. I ko'proq mana shunaqa hayotni o'zini mesorovkasida katta bo'lish kerak odam. Hayot ko'p narsani o'rgatadi baribir. Kimdir ota-onasiga suyanadi, ili tog'asiga suyanadi, amaksiga suyanadi. Yo'q, hayotda o'zingiz katta bo'lishingiz kerak. Bu mening fikrim. Eng qiyin joylarga tushish kerak.
Şuna kengi kıyınçilik, şuna kengi nesillerde içinde otuş gerek, adam toplanadı şu narsada. Her kengi kuraş da organadı, adam da vunosluğuz payda buladı şu hayatke kuraş edigen. Şu vaxtlar otkenden ki, şu sekin hemen sana bile olas. Adam uzun taşlap kuruş gerek de, şu narsana içine, şu misrofkan içine taşlap kuruş gerek, sana kulinden nime keladı da, nime kılalıysan. Nimaga sposobin deysan dedim. O'sha endi odam o'zi uchun bilib olish kerak, nimaga kuchi yetishini bu hayotda. O'zidan o'zi masalan, men qilaman emas, oldin sen qilishing kerak shu narsani. Men o'zimga o'zim aytganman, menga yetishadi. Sen hech qachon chempion bo'la olmaysan dedi. Qanday qishloqdan chiqib turib Amerikaga borib boks tushish mumkin deydi. Qanday sen chempion bo'lasan? Boksdan o'zimni hatto rahmatli otam, onam mayalar aytardi, boksdan qanday birovni urib turib oila boqish mumkin deydi. Qanday tushuntirib nima aytardim-da, yaxshi bo'ladi hammasi. Yo'q, sportchilar zo'r yashaydi. Sportchilar dunyo ko'ra. Qanday? Hamma aytdi, "Ya, qo'lingni bo'ldi, sen menga aytgan 19-20 ekan uka, bo'ldi qilgin. Yugurib yuraversanmi ko'chada o'zingni nima qilib, sharmanda qilib." Kimlardir aytardi, "Bu o'zini ko'rsatyapti-da." Kimlardir, hatto o'zimni qishlog'imda endi bu hayot, masalan, hech qachon kimdir seni hayot, sen o'zing biladigandek, seni hech kim bilmaydi-da. Hayotda hech qachon shu narsani odam o'ziga nima qo'ymasligi kerak. Chunki men 21 yoshimdanmi-da, 20-21 yoshlarimda bundan endi bir ancha oldin, osman 28 ga to'lamay yaqinda yoshligimda yugurib yursam, o'sha maktabimiz direktori bo'lardi. Shu odam meni oldim kelib turib, endi oilamiz o'rta hol oila, o'tib ketmaganmiz, hech narsamiz yo'q, mashinamiz yo'q, bir katta biznesmen emas otam, oddiy odam. O'sha maktabda direktor meni ushlab turib, to'xtatib, menga aytardilar-da. O'zlari ham maktabga velosipedda borardilar. Shu maktabda yugurib yursam, to'xtatib turib, erta aytayapti, ertalabda, endi biz ertalab sahar turardik, yugurardik, yugursam, aytayapti to'xtatib. Bo'l uka, yig'ishtir, ota-onangga yordam ber. Sendan sportchi chiqmadi. Endi xudo nima qildi? Yaxshi bolasan o'zing, oilang yaxshi, ota-onangga yordam bergin. Rasaman o'tirg'izib bir yarim soat gapirdilar. Keyin aytdim, "Xo'p" dedim, ketdim. Keyin o'rtada ozgina shunaqa hayot nimalarga olib ketdi. Yuzini kudmasini ko'rsatdi. Ketdim, ishladim, o'zimga keldim. 4-5 ta bo'y yutdim, televizorda chiqdim. Ju sal xalq taniyapti. O'zimga qanaqadir nima bilan qishloqqa boryapman. Past 15 ming odam ko'chaga chiqib meni kutib oldi. Mana chempion bo'ldi shu bola. Ha. Keyin yana bir kun o'tdi. Hozir odamlar rahmatli bo'lib ketdilar. Xudo rahmat qilsin. Balki ruhlari ko'rib turgandir biz. O'shanda keyin o'sha domlarni yana ko'rib qoldim. Keyin meni oldim kelib turib aytayaptilar, "Men bilardim seni chempion bo'lishingni" deyaptilar. Men to'g'risini aytsam, ne to'lka bu bitta domla shunaqa. Bu hayotda oldingizda yuridigan odamlarni hammasi shunaqa. Hech kim sizni o'zingiz bilgandek yaxshi bilmaydi. U balkim sizga to'g'ri deb turib shu narsani aytadigandir. Masalan, "Yo'q, sen qilma bu ishingni, buni ishni qil" deb aytishi mumkin. Lekin siz o'zingizni nimaga qurbingiz yetishini, siz o'zingiz hayotda nimaga erishishingizni faqat o'zingiz bilasiz. Odamlarning eng katta hayotda biror narsaga erisha olmasligining sababi shu boshqalarning gapiga quloq solib turib, eng katta haligi neudachnist bo'ladi odamda. O'sha eng shu narsa shundan kelib chiqadi. Masalan, hayotingizda biznes qil dedi, mana bu ishni qilgin, mana bu ishni qilgin dedi. Baribir hayotingizda u narsa sizga o'xshamaydi, chunki siz biznesmen bo'la olmaysiz hech qachon. A sizning qo'lingizdan faqat boksdan trener bo'lish keladi. Siz shu narsani sevasiz. Zo'r biznesmen ham yaxshi yashashi mumkin. Agar boksda zo'r trener bo'lsangiz ham, o'zingizni zo'r tutib ketishingiz mumkin. Agar o'zingizni ishingizni ustasi bo'lsangiz. Lekin odam o'zini sevgan ishini qilish kerak-da har doim. Hayotdan zavqlanish kerak shu narsadan. Shu narsani qilgan paytda odam mazza qilish kerak. Ali qanaqadir bir oila, oilangni shu narsani ketidan boqadiganligi uchun emas. Hamma narsani ketidan oila boqsa bo'ladi. Mana shuncha odam yashab yotibdi atrofimizda. A kimdir o'ziga yoqadi, taksichilik qilib oilasini boqadi. Demak, o'ziga yoqadi-da shu narsa. Kimgadir mana ustachilik. Aki shu narsa o'ziga yoqadi, shu narsani qilyapti. Chunki u shu ustachilik qilishida boshqalardan ustachilikni yaxshi biladi-da. O'sha narsani boshqalar hamma o'zini qaysidir bir o'tkir qirrali tarafini boshqalar oldida ko'rsatadi-ku. O'sha ko'rsatadigan payti kelib qolganda u narsa o'zini sohasida ko'rsatadi. Ha, o'zi boshqalardan 1-2 marta aqlliligini bilgandan keyin o'sha narsani qattiq ushlaydi. Masalan, men hech qachon hozir men shaxmat o'ynashni bilmayman. To'g'ri, shashka o'ynashni bilaman, lekin shaxmat o'ynashni men bilmayman. Lekin hozir biz tarafda ikkita ukalarim bor shaxmatdan O'zbekiston chempionatlariga kelib musobaqa. Agar shaxmat to'g'risida gap bo'lib qoladigan bo'lsa, shaxmat o'ynab o'tirgan bo'lsa, o'sha yerda 1,5 soat qolsa men hech qachon shaxmat haqida gapirmayman. Chunki u men u narsaga men aqlim yetmaydi. Aqling yetmagan joyda to'g'risida jim o'tirganing yaxshi. Bu bilan aytmoqchimanki,
Faqat u bolalar gapiradi. O'sha o'zini nimasida. Chunki u bola shaxmat o'ynashdan boshqa narsani bilmaydi. Ha, zalga kirsa, zalda faqat men gapiraman boks haqida. Chunki ular eshitadi, chunki ular men qilgan ishni qila olmaydi. Bu bilan aytmoqchimanki, bu hech qachon oldingizdagi, atrofingizdagi narsalarga quloq solmaslik. Palonchining o'g'li biznesmen bo'lib ketib, ana bir nima qilyapti, zo'r yashayapti ota-onasi. Davay, sen ham biznesmen bo'lasan. Yo'q. A siz unga emas, hokey o'ynashga qiziqyapsizmi? Siz hokeyga borishingiz kerak, chunki sizni nimangiz hokeyda. Bu hamma narsa odam o'ziga quloq solish kerak, qalbiga o'zi biladi o'zi nimaga nima qilish kerakligini. I o'sha payti har tarafini keng olib ketish kerak hamma narsani. O'shanda odamga yashash ham oson bo'ladi. Masalan, zo'r sportchi bo'lib turib million dollarlab pul toping, Amerikaga boryapsiz, mana boks tushyapsiz. Bitta bo'yingizga 5 million, 10 million dollar pul beryapti. Lekin umuman ekonomikangiz yo'q, pulingizni qayerga sarflashni bilmaysiz. Professional bokschilarning boshqa 60% 3-4 yil ichida bankrot bo'ladi shu topgan pullariga. Chunki ular pulni qayerga sarflashdi, qanaqa qilib sarflashdi bilmaganligi uchun-da. Bu narsani o'sha kitoblarda o'qisangiz, hamma narsa shunaqa chiroyli qilib yozilgan. Men aytmoqchiman, o'sha har tarafini bir xil qilib olib ketish kerak. Hayotdan har birta ko'rgan narsani odam o'zini nimasiga o'g'irlab borish kerak. Masalan, bozor haligi biznesmenning biznesini, bozorchining bozorini, sportchining sportini, hamma jinni-jinni shu narsalarni o'g'irlab, o'zini sohasi bitta bo'ladigan bo'lsa, o'zin sohasiga qattiq bog'lanish kerak. Boshqa sohalarda ham yo'l-yo'lakay jinni-jinni bo'lsang o'rganib ketish kerak, shuni hayotda qoqilib qolmaslik uchun. Bu hamma narsani odamga hayot o'rgatadi. Hayotdagi kuchli maktab yo'q. Agar o'zi tanlagan bo'lsa, ota-onasi boksga bor o'g'lim degan bo'lsa, boks tashlagan yaxshi. Agar o'zi shu narsani qalbidan xohlab borgan bo'lsa, boksni davom ettirish kerak. Chiqadi bokschi. Agar o'zi xohlasa, ota-ona hali bo'ynidan bog'langan it ovga yaramas deb aytadilar, shunaqa gap bor. Yo'q, bo'lmaydi bu. Agar o'zi xohlagan bo'lsa, o'zingiz xohlasangiz boksni borish kerak. Sizda bor. Bu karvon ko'p. İçinde hammaga chempionlik kamarlar yetadi hammaga, medallar ham yetadi hammaga. Agar odam tupoy bo'lsa, kallasi zo'r ishlamasa, ja borsa massa sportgacha borishingiz mumkin. Kuchingiz bilan. Ha, undan uyog'iga faqat kalla kerak. Ringda kalla bo'lmasa yuta olmaydi. O'sha shaxmat, bu narsa biznes ringda ham. Qanaqadir qilib aldash kerak uni, nimasinidir paytida olib qolish kerak, nimasinidir qaytarib berish kerak. Ringda ham masalan chiqyapsiz, raqibingizni ko'ryapsiz, raqibingiz juda ham baquvvat bo'ladi. Uni kuchini olish kerak oldin, 6-chi raundgacha, 6-chi raunddan keyin o'ziga qaytarib o'sha narsani berish kerak. O'zingizga yig'ib turib qaytarib berish kerak. Bu hammasi hamma narsa bir-biriga o'xshagan bu hayotda. Olish kerak unikini, keyin qaytarib o'ziga undan ham kuchliroq qilib qaytarib berish kerak. Bu sportchilarga ham shu ko'proq mehnat qilish kerak. Keyin ko'proq o'zini ustida ko'proq ishlash kerak. Xo'sh, nimasi o'xshaydigan bo'lsa, masalan, qaysida udarlari o'xshaydimi yoki boshqa narsalarimi? Vaqtini ko'paytirish kerak treningovkalarni. O'zini ustida ishlash kerak umuman. Olib qaraganda, umuman qilib aytganda o'zini ustida ko'proq ishlash kerak. O'shanda odam o'sadi. Hozir bugundan orqaga qarab qaytadigan bo'lsak, Floyd Mayweather boks tashladi, lekin Floyd Mayweather. Lekin mana kimdir aytishi mumkin, Muhammad Ali nimaga aytmayapsan? Muhammad Ali yo'q. Ha, bu xo'p, Muhammad Ali aytaman. Muhammad Ali zo'r inson bo'lgan. Insonligiga gap yo'q, lekin boks deganiga, boksga kelganda Mayweatherni qilgan ishini qila olmaydi, qila olmagan hech kim. Chunki u 50-0 ham eng chempionlarni yutgan. Yutqizmagan biror marta. O'sha dunyoning eng kuchli nimalarini qo'lida ushlab turgan. Hammani shab o'zini vaqtida yutib, o'zini vaqtida ushlab turgan. Boksda hozir mana hozir ko'rsangiz ham 3 kunmi 4 kun bo'ldi bir nimada ko'rdim. Birinchi o'rinda Floyd Mayweather turibdi, ikkinchi o'rinda Pacquiao turibdi menimcha, keyin yana bitta 3-chi o'rindami Muhammad Ali turibdi. Endi bu praktikida, kimdir aytishi mumkin, ahmoqmisan, Muhammad Ali boksda otasi-yu sen nima deysan? Yo, praktikida aytayapman. Hozir bo'yicha gapiryapman-da, balkim kimlar uchundir boshqa sportchilar zo'rdir, lekin praktikki hozirgacha bo'lgan bokschilarcha menimcha Floyd Mayweather. Yaqin yillarda menimcha uning nimasini qaytara olmasa kerak, chunki u absolyut chempion, har bitta vesni ushlagan o'zini. Juda ham aqlli, ayyor sportchi. Uni aqlliligiga juda ham ko'p narsalar, agar ahmoq bo'lganda, shoshqaloq bola bo'lganda davni yo'q bo'lib ketardi. Juda ham aqlli. 8 yil, 9 yil oldin, bilmay qaysi yil boshlagan, to'g'ri 96 yil, 95 yil boshlaganmi Floyd Mayweather. Agar 90-chi, 92-chi, 93-chi yillarda Manny Pacquiao bilan tushganda, Pacquiao uni yuta olmas edi.
Çünkü her bitta sporchining o'zining yulduzlik vaqti bo'ladi-da. Shu paytga to'g'irlab olib kelishdi, o'zi Pakyao orqaga qarab ketib turdi-da. O'sha paytda buni yutdi. Agar bundan 6-7 yil oldin bo'lganda yuta olmas edi. Buning uchun faqat aql kerak. Bo'lmasa o'sha paytda ham ikkalasi bitta vesda tushgan. Bu boshqa kamarda olgan bu WBC ni Mayweather ushlagan bo'lsa, bu IBF ni WBA ni bitta vesda bo'lgan ikkalasi. Bir-biriga solishtirish hamma narsa bo'ldi. Oxirida katta pulga urushdi Mayweather yutdi. Chunki oxirida bular kutdi. Vot hozir mana Jervonta Davis bor, amerikalik. Lamanchenko bor. 4-5 ta zo'r boksyorlar bor. Lamanchenko 2 ta vesda chempion. Masalan, hozir Jervonta bilan Lamanchenkoni qo'yishingiz ham mumkin, lekin Lamanchenko uradi hozir. Lekin hozirda o'zi bular taqqoslayapti. O'zi ikkalasini taqqoslayapti. Lamanchenkoning urushini hozir hamma biladi, butun dunyo biladi. O'shaning uchun Jervontani bunga qo'ymayapti. Jervonta Amerikaning yulduzida hozir qo'ymaydi buni, chunki vaqt o'tadi. Vaqtlar o'tadi. Bular juda ham ayyor kutadi. O'zining vaqtini qachon bu o'zini nimasidan tushadi, sal pasayadi, pastga qarab ketadi. Har birta sportchi tepaga qarab yuradi, keyin pastga qarab yuradi. O'sha paytini o'zini pikini bilgan odam как Lennox Lewis tepaga chiqdi, oldida o'sha payti ketdi. Lennox Lewis yutdi. Bitta shu sportchini ko'pchilik aqlliligi uchun hurmat qiladi, Lewis. Chunki Klichkoni yutgandan keyin yana qaytib tushganda yuta olmasdi Klichkoni. Chunki Klichko undan keyin chempion bo'lib turib 10 yilmi ushlab turdi chempionlik kamarini. Oxirida bu 10 yil ushlab turgan paytda Klichko shu narsani bilmadi. Oxirida Joshua yutqizdirib sinib chiqib ketdi. Agar o'sha Joshuagacha kelib turib bilish kerak, o'zingiz qayta patologiyangiz kelganini, yetib kelganingizni bilish kerak. Siz uchun finish bo'ldi. O'sha yerda ketsangiz, bu sizni aqlliligingiz bo'ladi. Shuning uchun har doim otam ham aytadilar, ustozlarim aytadi, ko'p nimalar aytadi. O'zingga kerakli narsani oldingmi? Bo'ldi, sen o'zingnikini olding. Undan u yoq u seniki emas dedi. Ket. Paytada chiqib ket dedi, o'zingni payt. Mana qanaqadir joyga, любой bu faqat boksda emas, boshqa ishlarda ham o'zingga kerakli narsani oldingmi? Shuni tashlash kerak. Dabitsa qilib oxirigacha borib, oxiriga borganlar ham hech narsa qila olmagan bari. Yo'q, bu dunyo shunchun ham Alloh bu dunyoni shunaqa qilib yaratgan. Hech kim bu dunyoda zo'r bo'la olmaydi. Aqllidan aqlli bor, ahmoqda ham ahmoqi bor, besprezilli bor. Har narsa, hech narsani oxiri bitta narsaga kelib taqalmaydi. Chunki agar bitta narsaga kelib taqaladigan bo'lganda bu dunyo bunaqa qiziq bo'lmasdi-da. Alloh shunaqa qilib yaratgan. Aqllidan aqlli bor, undan aqllidan yana bitta zo'r mashina chiqsa, undan zo'r mashina chiqyapti. Har bir narsa aynalaveradi shunaqasi. Bu narsadan prosta shu narsadan to'g'ri foydalanish kerak, o'z vaqtida ketish kerak. Uji bir tarafdan ham bilasizmi? Qaysi bir tarafdan sog'lig'ingizni ham tikib yorsa bo'ladigan narsa bo'lib qoldi-da hozir. Buni qanday tushuntiraman sizga? Mana odamlar ishlaydi. Masalan, men Amerikaga borib bitta jangim uchun hozir menga 1 million dollar yoki 2 million dollar to'laydigan bo'lsa, men sog'lig'imni tikib bo'lsa ham chiqib urishardim. Chunki 2 million dollarni Amerikadan olib kelib turib, qishlog'ingizga qanaqadir bir narsalarni olib borib qo'yib yuborsangiz, bu narsani odamlar yillar davomida ishlab turib qila olmasligi mumkin-da. Sizda lekin bitta joningizni ketganiga bu narsa arziydi-da, to'g'risi. Kimdir baribir hammamiz o'lamiz-ku. Bu narsa bizni ertadan kelganingizdan hech narsa sizni uzaytirib qo'ymaydi-ku. Endi biz qo'rqishimiz mumkin. Menga ko'pchilik savol beradi. Mas, bilasizmi, sportchilarga beriladigan savol bor. O'limdan qo'rqasanmi dedi. Shuna gap eshitganmiz, o'limdan qo'rqasam. Men o'limdan qo'rqaman. Qo'rqmayman deya olmayman, chunki men hali tayyor emasman-da bu narsaga. Men o'lishga tayyor emasman hali, chunki men o'zim uchun katta-katta yaxshi ishlar qilish kerak, odamlarga yordam berish kerak. Mana shu narsalarni qilsangiz, uji kimlargadir yordam bersangiz, siz o'zingiz tayyor bo'lasiz shu narsaga, o'limga ham, chunki uchun katta narsani bosib o'tishingiz kerak. Masalan, odam 70-60, 70-80 ga kirsa, uji odam o'zi uchun o'zini o'tirgan payt, menimcha odam yoshi o'tgandan keyin faqat o'zini yaxshi narsalarni o'ylasa kerak deb o'ylayman. Chunki hozir masalan men 28 ga kiribman, lekin o'tirsam o'zimni endi bu narsa meni minus tarafim bo'lishi ham mumkin. O'tirgan paytim xatolarimdan ko'ra odamlarga qilgan narsalarim, kimgadir yaxshi gap gapirganman, edi biror narsa qilib berganman yo bir nima yordam berganman, o'sha narsalar xayolimdan o'taveradi-da. Ichi bu narsalar yillar davomida ko'payib, bir 70-75 ga kirganingizda menimcha o'sha narsalaringizga ishonib turib, bo'ldi men o'lishga tayyorman desangiz kerak-da. Menimcha endi boshqa bilmayman, lekin men hozir inakda qo'rqib ketaman, to'g'risi. Samolyotga o'tiraman, samolyot qimirlab ketsa yo boshqa narsa bo'lsa o'zimga o'zim aytaman-da. Yo, men qo'rqar ekanman hali deyman, chunki men tayyor emasman-da o'lishga. Chunki men hali hayotda yaxshi narsalar qilmaganman, yo'q, hali yetib kelmagan mani nimam. To'g'risi, endi bu qo'rqoqlik deb aytishingiz ham mumkin kimdir. Endi
hammamiz o'lamiz baribir. Bu qo'rqsangiz ham o'lasiz, qo'rqmasangiz ham o'lasiz. Lekin men bilaman-da o'zim ichimdan o'tadigan narsani. Qimirlasa o'zim uchun aytaman. Og'iz yiqilsa deyman. Qo'rqaman-da chunki men tayyor emasman hali. Chunki hali u darajada nima qilmaganman. To'g'risini aytsam, men bu ringdan bo'yin oldim, hech narsani his qilmayman. Bo'ladi, o'sha narsa bo'ladi baribir. Men o'zimda tayyorgarligimga kuchimga ishonaman. Qolgan hammasi Allohdan. Men faqat gapdan hech qachon qo'rqmaganman. Qanaqadir odamdan yo'q, faqat bitta narsadan qo'rqishim mumkin. Otamni vizgladidan, otamni gapidan qo'rqishim mumkin. Qolgan narsa bilaman, bitta hayotda o'zim uchun pravilam bor. Qo'rqoqlik meni hayotimni uzun qilmaydi hech qachon. Botirlik meni hayotimni qisqa qilib qo'ymaydi. Men o'zim uchun kerakli narsa to'g'ri bo'lganligim uchun hech narsadan qo'rqmayman. Juda xarakter, bu xarakter bu. U yoshligimdan ko'chada urushib bolalar bilan, o'rtoqlar bilan shunaqa katta bo'lganman. Bo'lmasa oilada bitta o'g'ilman, 3ta qiz. Mo'jiz otamni bergan nimasini ko'proq shu urushqaro bo'lganman yoshligimda, balki o'shunga. Bilasizmi, o'zi odam masalan maktabga borsangiz ham, men ko'p shu narsani hozirgacha o'zimni praktikamni o'tkazdiraman. Ko'p narsalarga o'zimni ko'zim bilan qarayman. Masalan, birorta bola maktabda o'rtoqlaridan sal rasm chizishni yaxshi bilsa, o'sha sohani, o'sha sohada o'zini ko'rsatgisi keladi-da. Shunday men rasmni boshqalardan yaxshi chizaman deb o'sha sohani ustida ishlab o'zini o'zi ko'taradi. Men o'sha maktabda o'qib yurgan paytlarim o'sha sinf, o'zimiz tengqurlarcha sinflarda ichida zo'r bo'lardi, keyin zalda zo'r bo'lardi, o'shanaqa zo'rlar bo'lardi. O'sha faqat urishardik-da biz. Keyin o'sha sportga borib, o'sha o'zingizni nimamizni ko'rsatamiz deb shu narsa bizning hayotimizni qanaqadir bir nimasiga aylanib ketdi. Keyin o'zi otam, uydagilar ruxsat berishgan shu narsaga, o'sha uchun sekin-sekin shu narsa hayotimda aylandi-da. Masalan, men shunaqa o'z ko'chada urushib yurgan bolani o'zini shu sohaga o'zi bog'lanadi-da odam. Urushish, sport. Hakim vaqt o'tganda men baribir maktabda bo'lmasam 6 sinfgacha men sinfga bo'lmaganman. Yaxshi o'qiganman maktabda. Shu 6 sinfdan keyin umuman o'qishga qiziqmaganman. Men uchun boks bu meni o'zi tanlab olganman. Otam ko'rsatishga yo'l, keyin o'zi meni boks tanlab oldi hayotda. Boks o'zi aldamchi nimalar bilan iboratku boks o'zi. Faqat boksda eng aldamchidir. Bilmadim. Endi shu qarama-qarshi strechni bo'lsa kerak, shunday urushib turgan paytingiz, uni har bitta udariga qarama-qarshi ushlab olish eng ayyoridir bo'lsa kerak. Ish bu ham raqibingizga juda ham qattiq ta'sir qiladi qarama-qarshi. O'sha narsaga, o'sha vaziyatga olib kelib qo'yish raqibni juda ham qiyin, eng ayyorlik bilan o'sha narsaga olib kelish mumkin. Boshqa tarafdan raqibni olib kelib bo'lmaydi, chunki siz udar otishingiz kerak, u ham udar otish kerak. Keyingi keladigan udarni siz hisob-kitob qilishingiz kerak. O'sha keladigan udariga sizning udaringiz qarama-qarshi bo'lishi kerak. O'sha narsa bu qanaqadir doli sekundda bo'ladigan narsa-da bu. Buni eng ayyor odam shunaqa qilishi mumkin. Ayyor bo'lmasa, tikkalik borib ushursangiz, ustiga bu sizni sindiradi baribir. Chunki o'sha narsani ayyorlikda siz qilmasangiz, raqibingiz qiladi. Menimcha eng ayyor odam hamma urushishni biladi, to'g'risi. Primoy borib urushishni bilish mumkin. Lekin ayyor odam o'sha qarama-qarshi udarlarga, qaysi paytda o'sha siz uni keladigan udarni qarama-qarshi kutib olib, menimcha strechni udar eng ayyor udar bo'lsa kerak ringdagi. Buni hech kim nima qila olmaydi. Eng qattiq udar ham shu bo'ladi, qarama-qarshi udar. Eng opasni, eng xila udar ham menimcha shu bo'ladi ringda. Hammasi hozir siz aytgan narsalar bir-biriga bog'liq-da. Masalan, ming mustahkam bo'ling, jag'i silabi bo'ladigan bo'lsa, yana yiqilib tushaverasiz-da. Hammasi bir-biriga bog'liq bu masala. Lekin Alloh hech narsani mukammal yaratmagan. Mana dunyo sportiga ham qarang. Eng zo'r bokschilarni juda ham tez bo'ladi, lekin jag'i xurustanli bo'ladi. Sal ursangiz sinadi, yiqiladi. Bilmadim endi, hammasi siz aytganga zo'r sportchi bo'ladigan bo'lsa, hammasi billa bo'lishi kerak. Yaxshi sportchida endi uncha-muncha kamchiliklari bo'ladi. Shularni to'ldirasiz-da treningga davomida. Lekin baribir eng kerakli narsa menimcha kuchli bo'lish uchun jog'i qattiqroq bo'lish kerak odam. Chunki bu eng slabiy joy. Agar ko'chada ham urushadigan bo'lsangiz, go'dali 200 kg, 150 kg odam turgan bo'lsa ham, oddiyda slabiyroq, yosh go'dasi kichkina 60-65 kg bola bit turib joyiga o'tirib qo'yish mumkin. O'sha hushidan ketkizib qo'yishingiz ham, faqat toshni ursangiz jog' qismiga ursangiz, chunki bu jog' juda ham slabiy bo'ladi. Chunki shuncha odamni
gavdasidan keladigan o'sha bizga aytishi bo'yicha o'sha odam mana oyoq qo'limiz, yelkalarimiz hammayog'imiz baquvvat bo'lib keladi, lekin bo'yinga kelganda o'sha jo'q qismingizga kelganda azgina joydan o'tadi. Bu eng odamni slabiy joyi bo'yin, jo'q. Shuncha ringda bizga tushuntiradi ko'proq bo'yin qismiga ko'proq urgin deydi. Chunki bo'yiniga jo'q ursangiz, сразу nimasiga tushadi-da. Jo'q kerak bormi? Savol har bitta odam hamma narsani oxiri bor-da. Bu meni har kuni men o'zimga shu savolni beraman. Mana odamlarga ham aytaman shu narsani. Har bitta odam har kuni uxlaydiganda, uxlashdan 2 minut oldin shunday yotganingizda odam o'zini nimasida bir minut odam o'ziga o'zi savol berish kerak. Bugun mana ertalab soat turdim, 8da turdim, 6da turdim. Kechqurun mana 10da, 11da uxlayapman. O'sha payt сразу kirib uxlab olmaslik kerak. Har bitta odamga shu savolim, yotgan payt odam o'ziga o'zi savol berish kerak. Men bugun to'g'ri ish qildimmi? O'g'il balani ishini qildimmi deyish kerak erkak odam bo'lsa. Kimnidir sotmadimmi? Yo kimnidir aldamadimmi? Yo kimnidir aldagan bo'lsang ham, nimaga aldaganligingni o'zingga o'zing savol berib so'rab olishing kerak odam. Bu ko'rib turgan odamlarga ham savolim bor-da, siz shu narsani o'zingizga savolingizga har kun o'zingizga savol berasizmi? Hozir kimdir mana shu intervyuni ko'radigan odam o'zingizga o'zi savol beradimi? Kechqurun shuni yozib qo'yish kerak. Men beraman. O'zi o'sha savollar mana shu nima tagidan ko'rasiz. Agar haqiqatdan odam o'zingizga o'zi savol beradigan bo'lsa, buni faqat screen etishni bilish kerak-da odam. Masalan, aybni ham tan olish kerak. Masalan, men ham bu 2 yil oldin bu narsani bitta joyda o'qib turib, keyin o'zimga o'zim savol berishni boshlaganman. Balkim kimdir ko'ryapti, bu narsa kim uchundir bugun yangilik bo'lyapti-da. Ana o'shanda keyin odamda o'sish bo'ladi qaysi bir tarafdan. Bo'lmasa, siz o'ylaysizki, qanday biror odam shunchalik narsaga erishib qolishi mumkin? Hozir men Allohga shukr qishloqdan kelganman. Men shaharda tug'ilmaganman. Otam meni qanaqadir bir katta biznesmen yo qanaqadir bir katta odam o'g'li bo'lmaganman, yo vazir o'g'li bo'lmaganman. Men qishloqda mol boqib, layqa suvlarda cho'milib, to'rsinsam oyoq kiyim kiyib, kiymasdan ko'chada yurib, mol qo'ylarning ketida yurib, qishloqda ham bir eng chekka qishloqda tog'larning tagida katta bo'lgan bo'laman. Bu narsani men o'ylamaganman. Men shu kelgan paytgacha men shu odam mana shu joyga savol berish kerak o'ziga. Men bugun to'g'ri ish qildimmi? Shunaqa bolalar bor, qiz boladan battar ish qilib ketadi, o'ziga o'zi lekin savol bermaydi. Hech qachon men hozir tabda ishni qilib qo'ydim-u, bu narsa noto'g'ri bo'ldi. Shunaqa qizlar bor, bu balki noto'g'ri umuman ayolga bo'lmagan xislatlarini qilib qo'yishi mumkin. O'ziga o'zi savol berish kerak-da kechqurun. Men bugun o'g'il bola ishini qildimmi? Erkakcha pastupka qilib ketdimmi? Qiz bola aytish kerak, men ayol qiz bolani ishini qildimmi? Ish qilib bu narsa noto'g'ri bo'lmadi-yu, yo to'g'ri bo'ldi. Agar noto'g'ri bo'lsa, borib aytishga nima qilsang, o'zing uchun to'g'irlab qo'ygin shu narsani ichingda. Ikkinchi safar qilmaysan shu narsani. O'g'il bola boshqachasiga. Har bitta odam o'ziga o'zi savol berish kerak. Siz berasizmi o'zingizga shu savolni kechqurun? Bizni kanalimizga obuna bo'ling, layk bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilish xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.